ustoz men bir qiz bilan tanishdim unga uylanmoqchiman o'zi soliha qiz u bilan telefonda ko'p noshariy gaplashib qo'ydik bu ishimiz gunohligi uchun afsusdamiz oilani gunoh bilan boshlamasligimiz uchun nima qilishimiz kerak ajralganimiz yaxshimi qanday isloh qilsak bo'ladi bismillah alhamdulillah vassalotu vassallam ala rasulullah vabad bu holatda sizlar uchun eng foydali eng to'g'ri narsa tavba qilish tavba qilish istig'for so'rash rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki gunohiga tavba qilgan odamni xuddi gunohi yo'q odamdek bo'ladi hech qachon inson tushkunlikka tushmaslik kerak olloh subhanava taolo qur'onda aytadikiey o'zlaridan o'zlariga o'zlari zulm qilib haddidan oshgan isrofga ketgan bandalarim sizlar ollohni rahmatidan ollohni mag'firatidan nomud bo'lmanglar alloh taolo hamma gunohlarni kechiradi alloh g'ofur rohim bo'lgan zotdir lekin surani davomini qarasak fa anibu ila robbikum va aslimua ta alloh taolo eslatyaptiki allohga qaytinglar taslim bo'linglar deyapti demak gunohkor emas odam o'zi yo'q masalan odamlar bir xil odamlar masalan erkak ayol bir biri bilan gaplashib nosharik gaplashyapti ekan deb eshitsa juda nafratlanadida o'zi to'g'ri nafratlanadigan narsa masalan u gunoh masiyat u lekin g'iybat undan ko'ra yomon bu narsani xuddi halolday bemalol xuddi haligi aytgandek semichka choqqandey g'iybat qilinadi bemalol xuddi semichka choqib qanday bir vaqtni o'tkazib odam o'zini o'zi ovutsa g'iybat xuddi shunday ketadi choy ichib po'plab o'tirganday g'iybat mana shunday ketaveradi birorta odam o'sha yerda aytmaydiki birodarlar bu g'iybat bo'lyaptiku birodarimizni go'shtini o'lgan holatda yeyish bo'lyaptiku bu demaydi o'shani gunoh deb hisoblamaydi ham odam yo'q men rostini aytayapman deydi bor gapni gapiryapman deydi bu bor gapni gapirsa g'iybat bo'lmaydi deyilmaydida de, g'iybat degani o'zini birodarini orqasidan yomon ko'radigan narsasi bilan gapirish degani mana bu agar bu haq bo'lsa g'iybat bo'ladi agar bu narsa nohaq bo'lsa bo'hxton bo'ladi bir biridan yomon gunohlar bu narsa masalan qanchalik yomon gunoh lekin odamlar buni e, ya'n eor e'tiboriga ham olmaydi yo to'g'risini aytyapman men deydi mana shu narsada o'zimizni to'g'irlashligimiz kerak hammamiz endi demoqchimanki ya'ni hech de ki, yani kim ham oppoq emas demoqchimanda hamma odam gunohkor hammamiz ham gunohkormiz hech kim farishta emas shuning uchun ham allohga qaytishimiz kerak tavba qilishimiz kerak hozirgi savoldagi narsada noshariy gaplashib yurganmiz dedi tavba qilinglar hayotni birinchi kunidan boshlab tavba qilib hozir masalan birinchi kun sizlar uchun hozir masalan ana yani shundan boshlab turib sizlar e, taqvo bilan tavba bilan boshlanglar الله سبحانه وتعالى وزن حضور دن كت فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفرا نوح عليه السلام من قوم جاء استدكن استد ملردن بره اه الله تن استغفر سوريلر الله غفر زاد جناح لرد كتير وجه زاد يرسل السماء عليكم مدرارا أسمان نس لرجة ملك القلب يوم غر لر يبرادة ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا sizlar uchun moli dunyolar sizlar uchun farzandlar beradi va sizlar uchun bog'lar va anhorlarni oqizib beradi qarang bu hayotimizni eng katta ne'mati shuku o'zi farzandlar molu dunyo bo'lishi bog'roqlar bo'lishi ko'kalamzor bo'lishi hamma joyda anhorlar oqib turishi mana bu narsalarni hammasini kaliti istig'for deyapti alloh taolo istig'forda juda gaham gap ko'p shuning uchun ham istig'for aytish ya'ni hammamiz uchun muhim bo'lgan narsa mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam imomul muttaqin avvalu oxir gunohlari kechirilgan rasululloh har kuni necha marta istig'for so'rardilar har kuni yuz marta istig'for aytaman deganlar har kuni yetmishdan ziyod istig'for aytaman deganlar ya'ni bir majlisda o'tirganlarida e, yuzdan ziyod istig'for aytganligini sanab o'tirardik degan sahobalar bir majlisda o'tirganda rasulullohni e, gapni orasida yoki jim bo'lib qolganda istig'for so'rab o'tirganlarini yuzlab sanardik degan yani. demak mana bu narsa juda ham biz uchun muhim bo'lgan narsa banda bilan olloh o'rtasidagi narsa asosiy narsa shu bandani ollohga qaytishi va istig'for so'rashi mag'firat so'rashi o'zini hoksor olib inson peshonasini sajdaga qo'yishi alloh subhana va taolo mutakabbir odamlarni yaxshi ko'rmaydi alloh taolo shaytonlarni yaxshi ko'rmaydi biz alhamdulillah biz shayton emasmizki gunohlarda bilib turib ham yuravergani gunohni bilib masiyatda davom etib yuraveradigan odam shaytonlarni do'sti bo'ladi shaytonlarni u ishini qilib yurgan odam bo'ladi ammo inson biz farishta ham emasmiz gunoh qilmay yuradigan gunohga aralashib qolsak agar tavba qilamiz alloh taologa qaytamiz alloh subhana va taolo o'zi g'ofur rohim zot alloh taolo shunchalikki bandani tavbasini shunchalik yaxshi ko'radi agarda banda alloh taologa yurib kelsa olloh yugurib boraman degan hadis qudusida ya'ni bu juda ham katta bir ma'no olloh bandani tavba qilishini shunchalik yaxshi ko'radiki bir odam tuyasini ustida suvlari bo'lib ovqatlari bo'lib cho'l joyga chiqib keyin tuyasini yo'qotib qo'yib o'lim ko'ziga ko'rinib tuyadan umidi uzilgan paytda endi nima qilaman ekan deb o'limini kutib o'tirgan joyida shundoq tuyasi oldiga kelib tursa o'sha tuyani ko'rgan paytda xursand bo'lib ketganligidan ey robbim sen meni bandamsan men seni robbingman debuorgan ekan xursandchiligidan alloh bandasini tavbasiga bundan ham ko'ra xursand bo'ladi degan hadis nimada hadisda rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu e, gapni aytganlar demak biz olloh subhana va taologa gumonni yaxshi qilishimiz kerak taqvo qilishimiz kerak istig'for so'rasak inshaalloh alloh taolo o'zi tavfiq berib o'zi hidoyat berib yana ham ne'matlarni ko'paytirib beraveradi allohu alam